odamzod tuya sutini 6000 yildan beri iste'mol qilib keladi. Oxirgi yillarda dunyoda tuya suti yanada mashhur bo'lib ketdi. The camel milk is expensive. Tuya suti qimmat. Mol sutiga solishtirganingizda juda qimmat. Zamzam hoji ona oilasi Keniya sharqida tuya fermasiga ega. Ularga o'xshagan chorvadorlar Sharqiy Afrikada 12 million tuyani boqishadi. Tuya suti shifobaxsh bo'lgani uchun ham qadrlanadi. Tuyaning terisidan tortib tuyog'igacha, tirnog'igacha hamma narsasi odam uchun shifo. Diabet qaltirog'i onamni rosa qiynagan payti mana shu tuyalarni sotib olgan. Onam shundan shifo topdi. It helps. Bozorda tuya suti kamligini ko'rgan oila 2017 yili Oq oltin degan shirkatga asos soldi. We invested a lot in the milk handling part. Biz ayniqsa sut gigiyenasiga ko'p sarmoya sarfladik. Odamlar tuya sutini sotib oladigan joylar ko'p. Bu sutlarning aksari dudlanadi. Dudlangan tuya suti bizning madaniyatimizning bir qismi. Sut ko'proq vaqt saqlab turish maqsadida dudlanadi. Sut qishloqdan shaharga olib kelinadi. Bizning esa muzlatgichlarimiz yo'q edi. Bizning mijozlarimizning aksari shifokor maslahati bilan keladiganlar va supermarketlar. Tuya qoramol yasholmaydigan jazirama va suvsiz joylarda ham yashay oladi. Yomg'ir bo'lmasa nima bo'ladi? Qoramolga, echkilarga nima bo'ladi? Ammo quroqchilikning tuyaga farqi yo'q. U 3 quruq mavsumga chidab beradi. 3 quruq mavsumga. Tuya suvsiz, quruq havoga yengilmaydi. U quroqchilik keltiradigan kasalliklarga yengilishi mumkin.